mehribonim, jonim dadam. Tashvishlari bilan ovora bo'lib, sizni har kun bir quchib aytishi kerak bo'lgan so'zni aytolmagan esi yo'q o'g'lingizni kechiring. Dada, keling, sizni bir bag'rimga bosay. Sizni juda ham qattiq yaxshi ko'raman. Borlig'ingiz bizlarga tortiq. Kimim bordir padardan ortiq. Hol so'rmadim o'zimdan ortib. Dada, sizni yaxshi ko'raman. Bo'g'zimga ne tiqildi shu dam. To'xtatolmas ko'z yoshim odam. Jon dadama, mehribon dadam. Sizni juda yaxshi ko'raman. Mehringizdan yashnab yuraman, mag'rur qadam tashlab yuraman. Dunyoda eng tabarruk inson, dada sizni yaxshi ko'raman. Alamlarim ko'zlarin yopay, yoningizga yuguray chopay. Keling bir bor bag'rimga bosay, dada sizni yaxshi ko'raman. Qadringizni bilmaganim bor, aytganingiz qilmaganim bor. Kechirimlar so'rayman takror, dada sizni yaxshi ko'raman. Jon dadam, mehribon dadam, so'zlarida mehr bor dadam. Kamtargina xokisor odam, dada sizni yaxshi ko'raman. Jon dadam, mehribon dadam, so'zlarida mehr bor dadam. Kamtar dadam, xokisor dadam, dada sizni yaxshi ko'raman. Assalomu alaykum aziz mehmonlar, xonadon sohibi, sohibalari. Zarif oyatamizning 70 yoshi munosabati bilan, tug'ilgan kuni munosabati bilan, shukrona ayyomingiz munosabati bilan Zarif otajonimiz, biz sizni farzandlaringiz, musofirdagi o'g'illaringiz, yoningizdagi kelinlaringiz, qizingiz tomonidan qutlab keldik. Sizga uzoq umr, sihat, salomatlik tilaymiz. Ilohim yaqinlaringiz, farzandlaringiz, nabiralaringiz, jamiki do'st-yorlaringiz baxtiga doimo sog' salomat bo'lib, bosh bo'lib yuring otajonimiz. Tabriklaymiz, tavallud ayyomlaringiz yana bir bora qutlug' bo'lsin. Farzandlaringiz tomonidan sizga chiroyli she'riy tabriklarimiz bor. Marhamat, shuni o'qib eshittirsam. Bu dunyoda biror kamu ko'stim yo'qdir. Sizdek mening sadoqatli do'stim yo'qdir. Duoyingiz asrar meni ko'nglim to'qdir. Boringizga shukr deymiz otajonim. Siz bor sabab bu dunyoda baxtim topdim. El ichida xizmat qilib taxtim topdim. Gar yiqilsam yoningizga darrov cho'kdim. Madadkorim o'zingizdir otajonim. O'z yo'limni topdim tutib qo'lingizdan. Yurdim doim siz ko'rsatgan yo'lingizdan. Bugun xabar ololmadim holingizdan. Shodlik to'la ummonim siz otajonim deya farzandlaringiz tomonidan mana shunday chiroyli she'riy tabriklarimiz sizga bag'ishlanadi. Yana bir bora tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. 70 yoshingiz, 70 bahoringiz qutlug' bo'lsin. Payg'ambarimizga ummat bo'lgan kuningiz muborak bo'lsin. Ilohim Allohim bergan mana shu umrni chiroyli amallar bilan o'tkazish sizga nasib qilsin. Tabriklaymiz, muborak bo'lsin. Azizlarim, mana shunday chiroyli davramizni samimiy tilaklar, istaklar, tabriklar bilan davom ettiramiz. Zarif otajonimizni qutlash uchun yaqinlardan tabriklar. Yaxshi. Tabriklayman. Ko'p yaxshilar keling. Sizni yaxshi ko'raman deb. Aka sizni yaxshi ko'raman deb. Aka yaxshi, yaxshilar keling. Undan ham ko'p yaxshilarni. Vaqtimizda sog' salomat bo'ling. Yaxshi. Tabriklaymiz. Yaxshi aka, ertaga tug'ing. Bugun
Təbriklayman tug'ilgan kuningiz bilan. Vaqtlik sog'liqlaringiz, rohatini ko'rib o'tirgaysiz. Alloh bizə vaqtimizə sog'lom yurgingiz. Təbriklər, 100 yaşlar kiring. Ballarınızı, axtıqlarınızı, rahatlarını görüb birin. Bizə vaxtımıza sağ-salamat oynab külüb birgəyiz. Ota təbriklayman. Təbriklayman, 100 yaşlar kiring. Hər daim shunday yaxshi kunlarınız ko'p bo'lsin. Baxtimizga doim sog' yuring. Təbriklər. Ata təbriklər. 100 yaşlar kiring. Hastlar sözlərimizlə yandı. Ziya çəçəviyələrimizlə yandı. Səfətildə çəçitəmali konstitutələrimizlə yandı. Təbriklayman. Təbriklər. Siz yaxshi ko'raman. Siz yaxşı turaman. Atazi tug'ilgan kunlaringiz bilan tabriklayman, 100 yoshlarga kirgaysiz. Sağ yürüyüp, elimizde oynap gülüp yürüyesiz. Ballarımız uylantirganda hamma boş bo'lib yurgaysiz. Duolarga ochib kaftlarini, sizga tilab tillo taxtlarini. Bugungi kun sabab ko'nglingiz to'lsin. Zarif otajonimiz yana bir bora tavallud ayyomlaringiz muborak bo'lsin. Tabriklaymiz, iloh umringiz uzoq bo'lsin. Muborak bo'lsin. Bo'lmasa davramizni o'yin kulgular bilan davom qildiramiz. Barchangizni mana shu chiroyli davramizga taklif qilamiz.